Gaplashyapsizmi? Musulmon bo'lib gaplashing. Birovni dilini og'ritadigan gap gapirmaydi musulmon. G'iybat qilmaydi musulmon, tuhmat qilmaydi musulmon, yolg'on gapirmaydi musulmon, aldamaydi musulmon, so'kinmaydi musulmon. Shu og'zingiz musulmonni og'zimi degan savolni berayman. Misol sizlar bilan ko'z tanish bo'lishi mumkin, siz bilan gaplashgan joyim yo'q. Lekin shu yerda o'tirganlar juda yaxshi bilasiz o'zingiz og'zingiz nimaligini. Men ham juda yaxshi bilaman og'zim nimaligini. Musulmon og'ziga harom narsa solmaydi. Nos solmaydi, sigaret tortmaydi. Aroq, vino, konyak degan haligi psixotrop tabletkalar, chilim, kalyan og'zini toza tutadi. Nimaga? Shu og'zingiz Alloh deydi. Shu og'zingiz bismillah deydi. Hech bo'lmasa yer qimillaganda la ilaha illalloh deysiz-ku, to'g'rimi? Hech bo'lmaganda. O'shaning uchun Alloh chiqadigan yo'lni toza tutish kerak. Mana mehmon keladi, shu uyni tozalashgan-ku, to'g'rimi? Ag'ini qil, bu yog'ini qil deb. Qancha tozalashgan. Ha, og'zimizda Alloh chiqadigan mana og'iz toza turishi kerak. Ha, bugun enaynisi ham, buvisi ham, hammasi ham shu og'izdan chiqadi. Yana zikr qilib o'tiraveradi, subhanalloh. Bu qana og'iz bu og'iz? Shakarop og'iz bu og'iz. Qur'on ham o'qiveradi. So'kinaveradi ham, g'iybat ham qilaveradi, la ilaha illalloh ham deyaveradi. Nima bu? Nima deb tushunish mumkin?